Hacıyeva Dilober Alimovna, Kelecek İnsanlar Akademiyasının okuyucusuyum. Ben bu kursuna olgan natijalarim juda ham yuqori bo'ldi. O'z intuitsiyamni rivojlantirib, o'zimdagi bor bloklarni yechishga harakat qildim va bu orqali hayotga qarashim o'zgardi. O'zgarishlar juda ham yuqori natijada bo'ldi. Men o'zimni rivojlanishning xuddiki 10-chi pog'onasida ekanligimni his qilyapman. Bunda beminnat yordam bergan ustozim Talya Xalabaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman.